Amerika ovozi. Xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai. Qurolli jinoyatlar bu mamlakatda katta muammo, lekin shunisi ham ayonki, Amerikada o'q yeb jarohatlanganlar yoki undan o'lganlar soni ancha kamaygan. Navbatdagi lavhamiz Kaliforniya shtati Los-Anjeles shahridan tayyorlangan. AQShdagi eng katta travmatologiya markazlaridan biridamiz. Shifokor va hamshiralar 60 yoshli otaxon hayotini saqlab qolishga harakat qilyapti. Bemor bir necha joydan pichoqlangan. Jarroh Pip Talving vaziyatni izohlaydi. Do'konni yopib uyga ketaman deb turganida o'g'rilar hujum qilgan. Ko'kragiga 6 marta, qorniga va bo'yniga 2 marta pichoq urishgan. Bunday hollarda operatsiya xonasiga maxsus shifokorlar komandasi chaqirtiriladi. Travmatologiya bo'limi boshlig'i doktor Demetrios Demetriadisning aytishicha, bemorlarni davolashning bu tezkor uslubi joriy etilganidan keyin o'lim hollari 2%gacha pasaydi. Masalan, ilgari bemor ahvolini kasalxonaga yetkazishdan oldin barqarorlashtirish talab qilinardi. Endi esa jiddiy travma olgan kishini darhol operatsiya xonasiga olib ketish kerak. Birinchi yordam deb vaqtni boy berma, har bir soniya g'animat. Tez yordam mashinasiga solib, tezda travmatologiya bo'limiga yetkaz. Hozirgi qoidalarimiz shunday. Ayniqsa jarohat jiddiy bo'lsa, masalan, ko'krak yoki qorin yaralansa, tomirlar kesilgan bo'lsa, qonni to'xtatishning yagona yo'li operatsiya. Kasalxonaga yetkazilgan otaxon aynan shu kategoriyada qon ketishini operatsiya bilan to'xtatishdi. Yangi qoidalar 18 yoshli Juan Gallardo hayotini ham saqlab qoldi. Yigit ko'chada otishmada yaralangan edi. U yuragi va o'pkasidan o'q yegan. 20 yil oldin bunday bemor allaqachon o'lgan va janozasi o'qilgan bo'lardi. Gallardo tezda oyoqqa turdi. 2 haftadan keyin uyga ketyapti. O'qishni davom ettiraman. Cherkovga ham qatnayman. Yana bir o'zgarish, qornidan o'q yeganlar ba'zida operatsiya qilinmaydi. Ichki organlar sog' bo'lsa, boshqa yo'llar bilan davolashadi. Chunki jarrohlikdan keyin salbiy asoratlar qolishi ehtimoli katta. Iroq va Afg'onistondagi urushlardan olingan saboqlar ham tibbiyotda qo'l kelyapti. Endilikda yaralangan bemorlarga tomir orqali katta miqdorda tuzli rastvor berilmaydi. Qon quyamiz. Boshqa turdagi suyuqliklarni cheklab qo'yganmiz. Faqat yangi qon mahsulotlarini ishlatish mumkin. Yangi tartib qoidalar travmatologiya bemorlari orasida o'lim hollarini 25%gacha kamaytirdi. Pichoqlangan otaxonga kelsak, uning ahvoli yaxshi. Yaqinda oyoqqa turadi, deydi vrachlar. Elizabeth Li, Shohrux Hamro, Washington. Qirg'iziston janubida bu dasturimizni Keremet telekanali orqali har dushanba kech soat 6:30 da tomosha qiling. Bishkekda biz Navmaz FM'da tinglang. Har kuni kech 11:00 da. Afg'onistonda Samangonda Shahrvand FM 87.8 to'lqinlaridamiz jonli tarzda har kuni kech 7:30 da. Dasturimiz davomida esa sizni qator qiziqarli mavzular kutmoqda. Amerika ovozi. Televizorda, radioda va internetda. Shuningdek, uyali telefoningizda o'qing, tinglang va tomosha qiling. So'nggi xabarlar, tezkor, xolis va ishonchli. Video, foto va audio shaklida. Istasangiz siz ham Amerika ovoziga material yuboring. Dunyo bilan bog'laning. Smartfon, Mac yoki Android applikatsiyamizni ishlating. Amerika ovozi barmog'ingiz ostida. Amerika manzaralari telejurnali Sun'iy yo'ldosh orqali. Aziyasat 3 si to'lqini 370 kanalda dushanba kunlari. Toshkent vaqti bilan 15:30 va 19:30 da. O'shda Keremet televideniyasida 18:30 da. Mozori Sharifda 15:00 va 19:00 da. Jahon bo'ylab 10:30 va 14:30 da. Shuningdek, har kuni 340 kanalda 17:30 da. Yakshanbadan payshanbaga qadar 19:30 da. Yoki internetda istalgan paytda. Amerika ovozi, xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai.